Prezident avia chiptalar narxini arzonlatishni buyurdi. İdoralararo komissiya tuzilmoqda. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Siz ham avia chiptalar narxini arzon bo'lishini istasangiz, video ostiga bir dona like bosib, videoni keng tarqalishda o'z hissangizni qo'shing. Shavkat Mirziyoyev bugungi selektorda O'zbekiston Airways chiptalari narxi balandligini tanqid qilib, uni arzonlatish vazifasini qo'ydi. 2021 yildan Yevropa davlatlari ya'ni Malayziya, Indoneziya, Pokiston, Tailand, Yaponiya kabilar bilan avia qatnovlarini bosqichma-bosqich tiklash bo'yicha ko'rsatma bo'ldi. Topshiriqlar ijrosini ta'minlash uchun bosh vazir o'rinbosarlari rahbarligida idoralararo muvofiqlashtiruvchi komissiya tuziladi.